Bo'lsin, rahmat. Aka, o'tib ketdingiz. Orqaroq yuring, yukim bor edi. Ha, o'zi yukini oldida turmadik-ku. Tushib yordam bermayapti. Reytingini pasaytiraman. Yo'l yopiqmi, yopiq emas, menga farqi yo'q, aytgan joyimga keling. Shu yerda to'xtating. O'tib ketdingiz. Obbo. Yo'q, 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 noto'g'ri joyda turibsiz, aka. Shundan 100 metr pastga yurasiz, o'ngga qayrilasiz, chapdan 200 metr yurganingizdan keyin 1,5 kilometr pastga tushib, magazindan o'ngga burilib turib, mostdan o'tganingizdan keyin most tagidan qayrilib, razворотdan qaytib kelib 200 metrdan keyin o'ngga. Farqi yo'q. Komfortni hammamiz olib ketamiz. Mana bu musorni tashlab yuborasiz. Shu yerda. Mana 1000 so'm. Eshikdan eshikgacha qilganman, aka. 23-etajga chiqasiz. Lift ishlamayapti. Ko'taryapti. So'rala. Aka, eplasangiz kira qiling. Eplasam kira qilaymi? Mayli, unda eplaymiz. 14 ming bo'ldi. Mana 20 ming. Maydam yo'q. Shu yerda. Pastroqdaman. Belgilangan joyda. Bundan ozroq pastroqga tushing. Belgilangan joyda.